ishxonaga yangi ishchilar keladida, burcha-burchalarda mo'ltilab, Najot kechanga o'xshab o'tirishadi. Keyin haligilar oldiga borib, rahming kelib ish o'rgatasan-da, bitta qarasang bir haftadan keyin haligilar direktor bo'lib kelganda muomala qiladi ishxonaga. Bu ham hayotda yozilmagan qonunda bo'lsa kerak-da. Ularga ish o'rgatmasang rahming keladi. Ish o'rgatsang o'zingga ish topishga to'g'ri keladi. Egasini qopadi degan gap rost ekanda, men tushunmay qolyapman shunaqa odamlarga. Vinovodkaga haydaymi onasini emsa? Ha? Ikki bo'lib qolamiz. Tog'ga ketamiz onasini emsa. Yo'q, ishga borish kerak. Do'stlar, bugungi roligimiz homiysi 1xbet kompaniyasi. Kommentariyadagi ssilka orqali ro'yxatdan o'ting. Promokod joyiga O'zbegin TVni kiriting va bot emasligingizni isbotlash uchun hisobingizni istalgan summaga to'ldirsangiz, sizga 100% 24 ming rubl bonus beriladi. O'sha summani bizning Telegram kanalida 10 barobargacha ko'paytirsangiz bo'ladi. Duo qiling endi. Men qayta qilaman, hoji aka, siz qiling duo. Hoji aka duo qiling. Alo. Eshitaman men. Qani oila. Qani. Yana bitta aylanamiz. Digaydi. Hayır koyun balalar. Ayting. Shashka, meni motorimni qachon taqlab berasan? Sen nima uchun ahmoqqa yursan? Shashka. Kom. Ketmizdan Shashka. Kut ekaning, shashka. Sashkadi. Shashka. Sashka. Shashka kut ekaning sen. Foradagi akalar juda katta bo'ladi. Bir oyligingizni bir deganda topadi. Har doim yo'lda yurib, oilasini boqadi. Chiroyli qizlar ko'rsa, bir deganda oqadi. Nimanidir ko'zlayapti, Otabekdan bor. Men uchun ham o'zini o'sakon qizlar to'pladimi? Ko'z tegmasa bu chiroyga qaranglar qani. Ya, bu chiroy O'zbekistonda bitta. Osmo ko'prik ekanda.
tushib qolvoy bular. Yeringiz. Bizaga mana pulim bor, ketdi yuring. Nima egiz kelyapti? O'tiring mashinaga deb bizani o'tkazib, eshikni ochib, bizani o'tkazib, eshikni duf etib yopadigan, Gentrada yuradigan, Mercedes yuradigan yigitlarga biz tegmadik. Bizga yoqmadi o'shanaqalar. Bizaga Jigulisi bor, Nexia'si bor bolalar yoqdi. Puli yo'q bolalar yoqdi. Hozir pulim yo'q. Ertaga обязательно bo'ladi. Hozir mana 8-mart senga bitta plitka shkara topgan. O'sha shokoladni ham yemaymiz biz, olib qo'yamiz. Deb peshonamizga ochsam buzilib qoladi. Bir dona yesam, kechqurun bilan shuni o'ylab chiqdik. Bir donasini yesam, ta'mini ko'rsam qanaqa bo'lar ekan? Deb. Tug'ilgan kuningizda bir dona atir gulob keldi. Agarotdan fitib uzib, mana senga gulob keldim. Sen mana shu guldek ochilib yurgin jonim. Deb bir dona mantina o'p qo'yganiga xursandsan. Ana u gul suvlimasin deb suviga shakarlarni solib, shakar choy qilib biz ichmadik. Suvga shakarni solib, gulni solib qo'ydik suvlimasin deb. Suvlagandan keyin chiritib deb kitob orasiga solib biz asradik. O'sha yetimchalar bergan gul. Var etib mashinasiga o'tkazib, men seni yaxshi ko'raman, o'zim baxtli qilaman deb aldaydiganlarga tegdik biz. Sani 5-6 yil ketingdan yurib to'y o'tishi bilan 2 kundan keyin "Hay iflos! Yaxshi ko'rasan, soqolim chiroyli, ko'zim chiroyli, kutim chiroyli" deydiganlarga tegdik-da biz. Xor bo'ldik keyin. Oldingizda mana shu labim bilanchi quloqimga bo'lib qolmani, labing shirtirsang bo'lmas ekan. Yoningizda deb o'sirib nima qilaylik endi oshqozon ishlagandan keyin o'sirasan deb o'shani bizga hidlatdi. Biza uni ustidan kulolmaysan qizim. Agar kulsang turba xaltasini yig'ishtirib ketadi onasinikiga. Aka shu yo'qlarni sal qiyish qo'ygan to'g'rilab bering. Bu yo'g'ini bir xil qilib yuboring. O tekis chiqib tur Ahmad aka. Vaqt!